Mamlakatimizda karantin qoidalarining yumshatilishi munosabati bilan keng aholini sog'lom hayotga qaytarish hamda ommaviy sportni rivojlantirish maqsadida tadbirlar muntazam tashkil etib kelinmoqda. Buxoro shahrida sog'lom hayot uchun qadam shiori ostida navbatdagi yurish ommaviy marafoni o'tkazildi. Unda viloyat hokimligi, sektorlar rahbarlari, davlat va jamoat tashkilotlari mutasaddilari, harbiy xizmatchilar va yoshlar ishtirok etishdi. Ta'kidlash joiz, ommaviy sport tadbirlarida qatnashganlar soni 5000 dan ortdi. Ertalabda mashq qilish kerak. Kuch quvvat beradi, aql beradi. Va ko'proq mashq qilsa aql ko'payadi, kuch ko'payadi. Ishtirokchilar Buxoro neft va gaz sanoati kollejida Arq qo'rg'ongacha bo'lgan 5 kilometrlik masofani piyoda bosib o'tishdi. Yurish marafoni amalga oshirilyapti. Bu yurish marafoni albatta aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish va to'g'ri ovqatlanishni tashkil etish, undan tashqari jismoniy faollikka demak, o'rgatishni targ'ib qiladigan marafon hisoblanadi. Bu har haftada viloyatimizda amalga oshirib kelinyapti. Yurish barcha sport turlari orasida eng oson va qulaydir. Buning uchun juda ko'p energiya sarflanishining hojati yo'q. Ijobiy ta'siri esa juda yuqori. Yurish organizmning umumiy holatiga ta'sir ko'rsatadi. Mushaklarni baquvvat qiladi, suyak to'qimasini mustahkamlaydi, harakatlarni muvofiqlashtirishni rivojlantiradi deydi biz bilan suhbatda bo'lgan marafon ishtirokchilari. Bu juda ham kerak. 5000 emas, 10000, 15000 qadam qilsam yuradi. Hozir hammani yuraman deb o'tiribdi. Ya'ni bu boshqa vaqt agar nima bo'lmasa agar nima deydi, bu imkoniyat, bu yaxshi bir fursat. Rasmiy chap tarafdan boshladik. 1 2 Arq qo'rg'onida viloyat jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi tashabbusi bilan ertalabki nafas mashqlari hamda ommaviy badan tarbiya mashg'ulotlari tashkil etildi. Obid Shabanov, Farruh Fattullayev Buxorodan O'zbekiston 24 telekanali uchun.